Hamalaringa assalomu alaykum. Jigarlar yaxshimisizlar, zo'msizlar? Qachondan beri video olmayam qo'ydik. Video olamiz deb vaqt ham bo'lmayapti video olishga. Ketar paytimiz ham bo'lib qolavotdi. Hozir ketib tursa Ahmadjon bilan Rasul aka ham ketib turgan ekan. Mana bu odam. Xursand bu odam. Ha, Rasul aka desam, toshni olib kelib joyiga qo'ydi. Tosh topildi dedilar. Ne malum geldim ki sıra zaten ki hayda onu dar rap görseteyelim. Biz de paddirişki kılıp like'lanıp bosa videonu keng tarqatışki yordam bergen akeler ukeler cigarlarge rahmat deyip şu videonun rezultatını taşaş maksatta ozu kip durulması. Bana ozu kösetemem. Bana şu mahalle mehnatkaş 15 degen xonadon mana bu uy tomondagi Islom Usmonov hozirgi ko'rganlaringda ko'rib turibsizlar tosh ikkita. Mana Islom Usmonov. Yo, bismillah. Mana toshda ikkinchisi paydo bo'ldi. Mana bunisini olib ketishdi. Mana bunisini. Mana bunisi qoluvdi. Qayoqqa tashlab ketishibdi Rasul aka toshni? Yo'ldan pastga tashlab ketishibdi. Hozir odamam endi pushaymon. Bu toshni 60 yildan oshdi bu toshga hozir. Yana ham tashlab ketibdi. O'sha akaga rahmat. Akaga ko'rayotgan bo'lsangiz tashlab ketganingizga rahmat toshni. Yo'qotib yormabsiz. Topadigan joyiga tashlab ketibsiz. Xullas. Xabar berishgan bog'lamadi. Xullas mana tosh. Bir. Mana tosh topilibdi-ku demak, manzuram kela bo'ldi. Ha. Tosh mana topildi-da, mana shu o'zimizni istisorli akalar ukalar yordam berishdi buni topilishiga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'sizmi? Hammalaring yaxshimi, tinchmi? Toshni topishga yordam bergan sizlar-da hammalaring mana. Ha, birgalovda mana topildi. Xullas, mana tosh topildi. Juda ham yaxshi, gap yo'q. Paddirjat qilib, paddirishki qilib shu toshni topishga yordam bergan jigarlar sizlarga kattadan-katta rahmat. Shu videoga like'larni qasrlatib bosasizlar, yana bir qator ko'rishsin. Shuda ispisorda hech narsa hech qachon yoqolmaydi, to'g'rimi? Mana shundoq qilib o'tirganda bu toshda. Qancha odamlar dam olib, o'tib ketadigan odamlar bu yerda. Hech bo'ldi, mana mana shu yig'iladi o hamma. Ash tosh taldigi. Endi bu toshni o'sha topilgani sababi nimaki, mana shu nimalar yordam berdi Rasul aka bizga. Mana shu bizni ko'radigan odamlar podpisatsiya qilib, poddershka qilib hamma birgalovda buni topdi. Hammalaringga kattadan katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana ko'rishguncha. Hay deb qo'ying bularga endi.